Barchaga assalomu alaykum. Siz O'zbekcha YouTube kanalidasiz. Bugungi roligimizda tovuq muchal haqida bo'ladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va like tugmasini bosing. Qani unda biz boshladik. Tovuq muchal yilda tug'ilganlar 1909, 1921, 1933, 1945, 1957, 1969, 1981, 1993, 2005, 2017 yillarda tavallud topganlar bo'ladilar. Mazkur muchal yili Xitoyda iroglifflardan ulkan daraxt shaklida belgilangan va u nurafshon tong, bahor hamda sharq degan ma'nolarni o'zida mujassam etgan. Daraxt esa yashnash va yasharish, yaratish, ishtiyoqning kuchayishi, rivojlanishi va intilishlarning a'lo samarasi sifatida tasvirlangan. Tovuq muchal yili qat'iyatli kishilarga muvaffaqiyatli keltiradi. Qadimgi manbalarda tovuq muchal yili yangilanish, o'zgarishlar yili deb ham yuritilgan. Zero, tovuq muchalda tavallud topgan kishilarning ko'pchiligi ushbu yilda kiyinishidan tortib, odamlar ichida o'zlarini tutish, ovqatlanish va hattoki so'zlashish uslublarida ham yangi qiyofa kasb etishadi. Qadimgi Xitoy manbalarida qayd qilishlaricha tovuq, xo'roz, mag'rur o'ziga ishongan va hamisha xush kayfiyat yuradigan kishilar timsoli. Tovuq muchal yilda tug'ilganlar maqtanchoq, keksaygan va kalandimoq bo'lsalarda matonatga jasur va to'g'ri so'zdirlar. Mazkur muchalda tug'ilganlarga dovyuraklik, jur'atlik, mardlik xos. Ular chuqur fikrlovchi va iste'dodli shaxslardir. Hayotning har bir masalasiga, hodisalarga jiddiy munosabatda bo'ladilar. Mehnatsevar, o'zlari qiziqqan soha bo'yicha hormay, tolmay ishlaydigan kishilardir. Har qanday yumushni qilishga kirishadilar va boshlagan ishini oxirgacha olib boradilar. O'zini boshqalar sezishlarini, izzat-ikromni sevadilar. O'ziga xos tashqi ko'rinishga, kiyinishga e'tibor beradilar. Muvaffaqiyatsizlikdan ham cho'chimaydilar va boshlariga tushgan har qanday qiyinchilikni mardonavor turib yenga oladilar. Ularning irodalari juda ham kuchli bo'lib, bitmas tuganmas quvvatga egadirlar. Nima o'ylasalar shuni ro'y-rost gapiradilar. Haddan tashqari to'g'ri so'z bo'lganliklari tufayli haqiqatni suymaydiganlar bilan to'qnashuvlarga ham sababchi bo'ladilar. Tovuq muchaldagilar tug'ma yetakchilardir, biroq qo'l ostidagi kishilar bilan til topishlari qiyin. Aniq hisob-kitoblarga asoslanib baholashsa-da vaziyatga qarab ish tuta olmaydilar. Bu ularning o'ta qaysarliklari tufaylidir. O'z dunyo qarashlarini erkin ifodalash uchun jondan ham kechishga tayyor turadigan kishilarning aksariyati shu muchal vakillari ekanligi ham yuqoridagi fikrimizga asos bo'la oladi. Ushbu muchal yilda tug'ilganlar o'zaro bir-birlariga toqat qila olmaydilar, tengdoshlar o'zaro birlasha olmaydilar. Faraz qiling. 100 ta tovuq va xo'rozning keng dalaga qo'yib yuborsangiz, ular har tomonga tarqalib ketadi. O'z rizqini terish bilan band bo'ladi. Xo'rozlar esa bir-birlari bilan ayovsiz jang qilishga shay bo'ladi. Ikkita xo'roz bir-biri bilan hech qachon murosaga kela olmaydi. Insonlar hayotida ham shundaydir. Tovuq muchaldagilar ichki dunyosi bilan eskilik tarafdorlaridir. Hech kimga ishonmaydilar. Hamma narsada hayot muammolarini hal etishda ham faqat o'zlarigagina ishonadilar. Sarguzashtlarni sevadilar, ayniqsa muhabbat bobidagi sarguzashtlarga o'ch bo'ladilar. Yodingizda saqlang, hayotda xo'rozlar butun boshli haramiga ega bo'lishni xohlaydi. Sevgi bobida omadlidirlar. Xo'rozlar ayollar davrasida bo'lishni yoqtiradilar va ularning barchasiga egalik qilishni orzu qiladilar. Ayniqsa xo'rozlar ko'pchilikning diqqat markazida bo'lishni yoqtiradi. Shu boisdan maqtov eshitish ularning joni dilidir. Pul, boylik ularga o'z-o'zidan kelavermaydi. Mashaqqatli va tinimsiz mehnat evaziga mablag' topadilar. Shunga monand mazkur muchaldagilar ham shunday tinimsiz halol mehnatlari evaziga ro'zg'or tebratadilar. Ushbu muchal egalari o'zlarini qiziqtirgan,
muayyan soha va mutaxassislik bo'yicha oliy ma'lumotga ega bo'lsalar, ularning hayoti ayniqsa keksalik davri holatida o'tadi va ko'p narsalarga, xususan moliyaviy mablag'ga, shon-shuhratga ega bo'ladilar. Aks holda oddiy, o'ziga bino qo'ygan mutakabbir hayotdan alamzada shaxs bo'lib qolaveradi. Tovuq muchaldagi erkaklar xo'roz kabi savlat to'kib yuradilar. Yon atrofdagilar e'tiborini tortadigan darajada did bilan kiyinadilar. O'zlarini mutlaqo haqman deb biladilar. Mazkur muchal sohiblari qilayotgan ishlari mohiyati va uning oqibatini yaxshi bilishadi. O'zlariga buni qo'yishlarining sababi ham shunda. Haqiqatdan ham ko'p hollarda ular haq bo'lib chiqadilar. Aql, zakovatlari tufayli tevarak atrofdagi odamlarda ularga nisbatan qiziqish uyg'onadi. Ularga maqtanchoqlik ham xosdir. Ko'p ishlab toliqqadilar va toki salomatliklarini tiklamagunlaricha hech narsaga qo'li bormaydi. Fikru hayollari faqat o'z salomatliklarini qanday qilib bo'lmasin tiklash haqida bo'ladi. Bu esa o'zlarga jiddiy e'tibor bilan qarash kerakligini anglatadi. Tovuq muchaldagi erkaklar ayollarga alohida e'tibor bilan qaraydilar va go'yoki xo'rozlar kabi o'z haramiga ega bo'lishni bir umr orzu qilib yashaydilar. Ularning ichida bu orzuga erishganlar ham talaygina. Ko'proq ayol-qizlar davrasida bo'lish instinkti kuchli. Hayotlar davomida moliyaviy, iqtisodiy, shon-shuhratga va sevgi-muhabbat sohalarida yaxshi kunlarni ham, mahzun kunlarni ham boshlaridan kechiradilar. Tovuq muchaldagi ayol-qizlar. Mazkur muchal sohiblari go'zal, tarovatli, orzu-havasli, nozik tabdirlar. Tovuq muchaldagi ayol-qizlar o'z uyi, oilasi bo'lishni orzu qiladilar. Ammo sevimli yorini izlab topishda qiyinchilikka duch kelishadi. Chunki ularning jo'shqinligi tovuqday qaqillashlari pand berishi mumkin. Shuningdek, oilada ularning yetakchilik qilishga bo'lgan moyillari ham o'z baxtiga zomin bo'lishi mumkin. Mabodo umr yo'ldoshi sevsa, bunga ko'nikish mumkin. Aks holda bunday dag'mazaning bahridan o'tadi. Tovuq muchaldagi ayol-qizlar ajoyib tashkilotchi bo'ladilar. Ularning uyi doim saranjam, sarishta, a'lo darajada tartibli va shinam bo'ladi. Shu bilan bugungi roligimiz tugadi. Keyingi roliklarda ko'rishguncha, xayr aziz do'stlar, omon bo'ling.